Ha, u otasi yo'qda, uni otasiz o'sgan, isqirtu berib yuradi unga, bunga, un bilan yuradi, bun bilan yuradi. Qo'shtirnoq ichidagi patsallar. O'zi erkak kishi otasiz o'ssa qanchalik qiyin. 100%dan bir 10% chiqar oilasini mas'uliyatini olib bunday olib chiqib ketadigan тупик dan. Endi qiz bolani tasavvur qilyapsizmi? Даже bizani jamiyatda qiz bolani rivojlanishi, qaysidir joylarda ishlash, o'zini ustida ishlashi qiyin, g'alati qaraladi, непонятный qaraladi. И shu vaziyatda военный ga o'xshab o'zi kubik berish kerak. Военный ga o'xshab oilasini mas'uliyatini olib, qiz bola bo'lib olib chiqib ketyapti. Kerak bo'lsa 10 ta o'g'ilni bosadigan qizlar bor. Nimaga bu gaplarni aytyapman? Qo'shtirnoq ichidagi erkaklar juda ko'p gapiryapti. Qizlarni обсуждать qilib, u bu kerak emas. Kerak emas, mana buni tiyish kerak.